Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plyaj. Через pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Belgoroddagi neft bazasida portlash yuz berdi. Rossiyadagi Belgorod viloyatining Kibrinskiy okrugiga portlash sodir bo'ldi. Obyektida yong'in kelib chiqdi. Yong'in haqidagi xabarni Belgorod viloyat favqulodda vaziyat boshqarmasi ham tasdiqladi. Qutqaruv idorasi ma'lumotlariga ko'ra, portlash Dolgoy qishlog'idagi neft omborida bitta tankerga zarar yetkazgan. Yong'in tarqalish xavfi va qurbonlar yo'q. Ochiq manbalardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, neft bazasi Dolgoy aholi punktida joylashgan. Taxminlarga ko'ra, obyekt dron hujumining nishoniga aylanishi mumkin edi. Rossiya Mudofa vazirligining rasmiy bayonotiga ko'ra, 5-mart o'tar kechasi havo hujumida mudofa tizimlari navbatchi bo'lib, Belgorod viloyati hududida Ukrainaning bir nechta uchuvchisiz samolyoti yo'q qilingan. Ayni paytda Ukraina Mudofa vazirligining bosh razvedka boshqarmasidagi manba Ukrinform agentligiga Dolgoyetdagi neft omboriga hujumni Ukraina razvedkasi amalga oshirganini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, gap Ukrainada ishlab chiqarilgan dron haqida ketmoqda.